Assalamualaikum kanalımızın kurmatli abunatçıları. Bugün sizlerin etibarınızda hammaga yaxshi tanish bo'lgan aktrisa Zuhra Ashurova haqida ma'lumot beramiz. Aktrisa Zuhra Ashurova 1961-yil 31-avgustda Toshkentdagi Durmon qishlog'ida dunyoga kelgan. Aktrisa oilada 3 o'g'il va 3 qizning 5-inchisi bo'lgan. Aktrisa o'rta maktabda o'qish bilan birgalikda musiqa maktabida rubob chalishni ham o'rganib borgan. Maktabni tamomlagach, san'atga bo'lgan qiziqishi orqali Toshkent rassomchilik va teatr san'at oliygohining aktyorlik yo'nalishida o'qishga kirgan. Oliygohdagi o'qishni yakunlagach, hozirgi O'zbek milliy akademik va drama teatriga ishga qabul qilingan va o'sha yerda aktrisalik sifatidagi o'z faoliyatini boshlagan. Zuhra Ashurova bugungacha ushbu teatrda ko'plab spektakllarda ishtirok etgan hamda o'nlab estakolarlik obrazlarni gavdalantirilgan. Ushbu aktrisa tomoshabinlarga asosan Otalar so'zi aqlning ko'zi ko'rsatuvidagi rollari bilan hammani qalbidan joy olgan va aktrisa hozirgacha o'nlab film hamda seriallarda suratga tushgan. Bundan tashqari aktrisa dublyaj sohasida ham ishlagan. Bir necha qahramonlarga o'zbek tilida ovoz bergan. Zuhra Ashurova san'at sohasidagi o'zining ko'p yillik xizmatlari bois O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist hamda O'zbekiston xalq artisti unvonlari bilan taqdirlangan. Ushbu aktrisa hayotida bir necha taqdir sinovlariga duch kelgan. 14 yoshida kasallikka chalinib, to'shakka muxlanib qolgan. Va keyinchalik chet davlatda davolanib, tezda oyoqqa turib ketgan. Shu bilan birgalikda aktrisa 1998-yilda otasidan, 2008-yilda esa onasidan ayrilgan. Aktrisaning shaxsiy hayotiga to'xtaladigan bo'lsak, u 1987-yilda taniqli televideniya rejissori Qahramon Ashurovga turmushga chiqqan. Bu aktrisa xalqimizga tanish aktrisa Madina Muxtorovaning akasi bo'ladi. Hozirda aktrisaning 2 qiz farzandi bo'lib, katta qizi ko'pchiligimizga yaxshi tanish boshlovchi Maftuna Ashurova bo'ladi. Bugungi kunda 58 yoshdan oshgan aktrisa Zuhra Ashurova o'z faoliyatini O'zbek milliy akademik drama teatrida davom ettirib kelmoqda. Roligimiz so'ngida ushbu aktyorga mustahkam sog'liq va tuganmas baxt tilab qolamiz. Do'stlar, videorolik shuyerda o'z nihoyasiga yetadi. Agar sizlarga yoqqan bo'lsa, albatta like bosing va kanalimizga ham har doimgidek obuna bo'lishni aslo unutmang.